Yo, jigarlar, nima gap sizlar bilan? Har doimdek Shahinjon. Xullas, bugungi videomizda biz sizlar bilan boshdan. Xullas, bugungi videomizda biz sizlar bilan birgalikda yana ham xuddi ana shu joyda kuchaytiramiz. Прям juda ham katta qilib tashlaymiz. Qani bo'lmasam, let's go. Har doimgidek mining. Ha, aytgancha, bizaga xullas o'tgan safar bilsanglar, anavi diamond bor-ku, o'sha diamond. Xullas, diamond demaymiz uni olmos deymiz. Sizlar aramizda inglizchani tushunmayotganlar ham bo'lishi mumkin. O'shani uchun xullas o'sha olmosni olmos qozdik biza. Xullas, qani, hozir 5 minut. Mana o'sha olmos ikkita ekan. Короче, man bugungi goalim shu, bu videodan goalim, xullas, man полный man bu narsalarni yechib tashlab, o'rniga полный olmos anavi nima deydi, formami, kiyimmi yoki shitmi, xullas o'shani olmoqchiman. Da. Qani bo'lmasam, go. Birinchi bilan kiyib olaman. Oh, yeah, qani go. Va mana birdaniga уже chiqa boshladi. Let's go. O, bu ikkinchisi. U yana qanday baxt. To'xtanglar. Man hozir to'xtanglar, to'xtanglar, jigarlar, to'xtanglar. Oh, yes. Ana endi let's go. Xullas, jigarlar, короче, qozayotgan paytim mana братан kelib qoldi. Bu братан, qaranglar. 25 ta oltinga bizga bitta tovuq ber ekan. Manda esa 22 ta. Bu degani man hozir 3 ta oltin qozsam, bo'ldi. Tamom, man bu joyda, mana shu joyda to'ldirishni boshlayman. Qani bo'lmasam, ishga go. Yaxshi, jigarlar, xullas qaranglar, mana menda 25 ta bor. Endi qani? Oh, tualetga kiryapti. Bam. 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 Bo'ldi. Endi kutamiz. Keyingisi, xullas keyingi marta kelsa, bizaga bitta tovuq olib keladi bu братишка. Va mining, let's go. Oh, nima? Zombi. O'le, sassa. Xullas, jigarlar, man 28 ta yig'dim. Endigi navbat, hech kim yo'q. Endigi navbat. Oh, yeah. Bam, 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 bam. Endi bularni kiyamiz. Iye, uzr. Oh, iye, nima gap? Olamiz. Qani u tovuq? Yo'q. Oh, yeah. Buni qaranglar sizlar, buni yaltirashi ваще мудир ekan. Qani u, ha, bu yoqqa братиш. Let's go. Sani yangi uyingga yetib qo'yaman. Ke, ke, братишка, ke. Ana shu yerda san qolasan. Maxay, bo'ldi. Hamma narsani qo'yib chiqamiz. Ana shunday qilib. Yo. Xullas, endi yotib uxlash kerak. Oh, yes. Xullas, jigarlar, man bu yoqdan bitta o'tayam xunuk uy qurmoqchiman. Endi ja xunuk emas, xullas, mana bunaqa boshqacha, mana bunaqa, mana orqamda turibdi-ku. Mana shunaqa uyga o'xshash uy bo'ladi bu yoqdan. Lekin esa mana bunaqa bloklardan ishlatamiz. Olamiz. Bum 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 bam bam bam. Mana materiallarni ham olib bo'ldik. Endi let's go. Mana qurbon bo'ldim, lekin bizada juda ham katta muammolar bor, jigarlar. Chunki buni qaranglar. Yo-mayo. Yo-may. Xullas, moblar juda ham ko'payib ketdi. Mani yoritib chiqish beg'lani esimdan chiqib ketibdi. Va endi bularni. Yo-mayo, qoch. Qoch. Yo-mayo, chichib yubordim, ishoninglar, buni qaranglar. Voy, jallod. Xullas, qaytadan quramiz. Ketdik. Xullas, bu yerda ham creeper bor ekan. Xullas, creeper bu yoqda ham buzib ketdi. Ну, mayli, jigarlar. Hammasiga kulib qo'ygan holda chiroyli uyimni qayta tiklaymiz. Yo-mayo, ularni olay. Buzilgan joylarni qaytadan tiklab chiqamiz. Xullas, qani go. Kel, братиш. Yo-mayo, buni qaranglar, jigarlar. Jallod. Ozgina qum olib kelmasam joda. Birinchi uxlab olamiz. Oh, va nihoyat man hamma joyda to'g'rilab chiqdim. Xullas, jigarlar, yana moblar kelmasligi uchun man bu yoqlarni yoritib chiqaman astagan. Xullas, jigarlar, endi qitta daraxt chopamiz. Yaxshi, ana bo'ldi. Xullas, aytganday, jigarlar. Yo'q, kelsan, братик. Qaydan tirildi bular? Чё-то tushunmadim. Mana shunday qo'yib chiqsam, no'g'ri tirilmasa kerak demoqchiman. Xullas, akalar, man endi astagina anavi man bu ana shu fermani yuritishni boshlasam ham bo'ladi. Lekin menda bitta muammo, menda suv yo'q, lava bilan. Ularni qanday topishni, to'g'risi, bilmayapman. Короче, jigarlar, menda bitta ideya bor. Man bu mana bizada qaranglar, hozir 3082 ta bo'lgan, to'g'rimi? Ana shuni 3500 taga chiqaraman. Manimcha, o'shanda lava pava, suv yoki biror nima chiqib qolsa kerak mana bu yerdan. Qani bo'lmasam, go. Xullas, jigarlar, juda ham ozgina qoldi. O, va nihoyat. Va nihoyat. Endi qani ko'ramiz nima bo'lar ekan. Qozaylikchi. Yo! Xullas, yangi bloklar qo'shilibdi. Mana bu yerda ko'rishinglar mumkin. Bu Netherning, Nethermi yoki Nether o'shani bloklari. Bu degani endi shunaqa bloklar ketdi. Bir стак qum olamiz. Sababi menga qum kerak. Qum nimaga kerak desanglar, menga shisha uchun kerak. Buni olamiz, buni qo'yamiz. Bam, bir стак qum ketdi. Endi bu yoqqa hamma narsani qo'yib chiqamiz. Ana, bo'ldi. Endi bu yoqqa qo'yamiz. Ana, bularni ham shu yoqqa qo'yamiz. 17 ta diamond. Oh, block of diamond. Va nihoyat bizada shisha bor. Man xullas qanday qilib suv bilan lava topishni bilmayapman, jigarlar. To'g'risini aytsam. Xullas, savollaringiz bo'lishi mumkin. Nimaga senga suv kerak братишка deb. A suv menga fermani yuritish uchun kerak. Boshqa nima uchun ham kerak bo'lyapti, to'g'rimi? Oh yes, mana bu uyimiz полный bitdi. Endi mana buni yopib chiqamiz. Вообще tez och qolyapman-ku, mana jallod. Чё-то har doimgi fintimizni qo'llamasak bo'lma. Bam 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 bam. O, jigarlar, masalan, bitta fokus ko'rsatmoqchiman, qaranglar. Let's go! Ah, xullas, jigarlar, man shu videoda debman, uzr. Man videoni shu joyda o'z nihoyasiga yetkazaman. Bu videomiz qancha uzun bo'lganini bilmayman. Xullas, короче, video bu one block qismlarimiz sizlarga yoqibdi degan umiddaman. Xullas, man boshqacha turdagi videolarni ham, xullas, man faqat bu one blockda o'ynab qolib ketmayman. Boshqacha narsalar ham qilib turaman, xullas. Ya'ni bu one blockda oxirgi qismi bo'lishi mumkin katta ehtimol bilan. Shu uchun sizlar shuni bilib qo'yinglar demoqchi edim. Ya, maladivonman, jallo. Mayli. Короче, давай, jigarlar, sog' bo'lasizlar, sizlar bilan Shahijon bo'ldi.